Tolibon Rossiyaning Ukrainaga bosqiniga munosabat bildirdi. Assalomu alaykum. Afg'onistonning Tolibon tuzgan hukumatı Ukrainadagi mojaro tomonlarini muzokara stoliga o'tirib, yuzaga kelgan muammolarni tinch yo'l bilan hal qilishga chaqirmoqda. Bu haqda Afg'onistonning Tolibon tuzgan hukumatidagi Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Abdul Qahar Balxi o'zining Twitter'ida yozgan. Qayd etilishicha, Tolibon Rossiyaning Ukrainaga hujumini diqqat bilan kuzatib bormoqda. Ular tinch aholi qurbon bo'lishidan qo'rqmoqda va tomonlarni shiddatli janglardan tiyilishga chaqirdi. Bundan tashqari, Tolibon Ukrainadagi afg'on talabalari va muhojirlarni qutqarish haqida g'amxo'rlik qilishga chaqirdi. Eslatib o'tamiz, 25-fevral kuni Zelenskiy Ukrainada umumiy harbiy safarbarlik e'lon qildi. Armiyaga chaqiruv mamlakatning qator viloyat va shaharlarida amalga oshirilishi belgilangan edi.